Odatda tushlik vaqtida qo'ylarni dam oldirib qo'yar edim. Qo'ylar ham yotar edi. Men ham bir chetda uxlar edim. Qattiq uxlab qolibman. Bilsam qo'ylar o'rnidan turib, to'qay ichiga kirib ketibdi. O'rnimdan turib har qancha qidirsam ham topolmadim. Brigadirga xabar berdim. Brigadir sigirboqar va uchovimiz 3 kun qidirdik, lekin qo'ylar yo'q. To'qaylarning qidirmagan joyimiz qolmadi. Brigadir nihoyat darajada parishon bo'lib ketdi. Zavodga xabar berishga ham yuragimiz betlamadi. Ko'chadan shahar tomon o'tib ketayotgan odamlardan so'rab turar edik. Bir rus xotin shaharga ketayotgan ekan. U bu joydan 3 kilometr uzoqlikda bir kolxoz bor dedi. U kolxozda 300 ta mol bor ekan. Uning cho'poni aytdiki, bir to'da qo'ylar qo'shilib qoldi. Men 3 kundan beri haydab yuribman, egasi chiqmadi. Brigadirimiz parishon bo'lib, u qadar ko'p qo'ylar orasidan qanday qilib ajratib olamiz deb so'radi. Men aytdim, men ajratib olaman, sen xavotir olma dedim. Ertasi kuni ertalab turib o'sha kolxozga bordim va cho'ponning uyini topib, cho'ponga voqeani aytdim. U cho'pon qari rus ekan. Endi qanday qilib ajratasan? Mening qo'ylarimning qulog'ida belgisi bor. Bitta-bitta tekshirish kerak dedi. Men aytdim, qo'ylarni qo'yxonadan haydab chiqaring. Men o'zim ajratib olaman dedim. U hayron bo'lib, o'zing qanday ajratasan deb so'radi. Men chaqirsam qo'ylarim keladi dedim. Cho'pon hamma qo'ylarni maydonga haydab chiqdi. Men bir baland joyga turib, qo'limni ko'tarib ma deb chaqirdim. Bir katta ona qo'y bor edi. U yugurgancha keldi. Uni ko'rib boshqa qo'ylar ham yugurib kelib, mening atrofimga to'plandi. U cho'pon hayron bo'lib, men 10 yildan beri cho'ponlik qilaman. Sendek cho'ponni hali ko'rmagan edim dedi. Men qo'ylarning oldiga tushdim. Qo'ylar orqamdan ergashib chiqdi. Hammasi chiqdi. Ertasi kuni brigadir bilan qo'yxonaning eshigini ochib bitta-bitta sanab chiqdik. Birontasi ham kam emas ekan. Brigadir aytdi: "Seni bu qilgan ishing uchun yana mukofotlash kerak."